Uf, dadasi, namuncha arvohga o'xshab kirib kelmasangiz, a? Nima qilyapsiz, nima qilyapsiz? Chaqaloqlar uchun kiyimchalar qidirib o'tirgan edim. O'zicha bilasan, uyimizdan huvillab qoldi. Chaqaloq deganingga esim tushib ketyapti. Qara, hech kim yo'q, jimjit. Shunga bir Dadasi. Yo, yo, yo. Dadasi, aynimang. Yo, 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 man kuni suvda ham aynimayman, bilasan-ku. Malohat, malohat, menga bermagin jarohat degani shular bor, bilasan. Tinchlikmi, dadasi? Jarohat deganda jarohat berib yubormagin deganmikin yo jarohatini tilib qo'ymagin jarohat? Kim jarohat qilib berdi sizga? Yo, yo, asabiylashma, siqilma, xotin. Siqilganim yo'q. Yo, siqilma, siqilma. Sandan ham, mandan ham, undan ham, bundan ham qolar bu dunyo. Xotin, siqilma. Если что, men спальни da bo'laman, siqilma. Hattoki yaqinlaring yuzi o'girsa ham siqilma, men спальни da bo'laman. Kelaver onasi. Yep. Eshik ham ochiq ekan, yuraver, kelaver. Dadasi, birovni uyiga taqillatmang. Qarindosh bo'lib qoldik, bo'ldi da, chaqiraverasan. To'xtang. Yuraver. Pichoqlab bo'laman. Ovozingizni chiqaring. Sandan ham, mandan ham, undan ham, bundan ham, bizdan ham, zo'rdan ham. Aytib qo'yay. Nevarangni bu yoqqa qaytib umuman jo'natmaymiz. Telefon qara, o'ynashini qara. Qolar bu dunyo. Qolar bu dunyo. Assalomu alaykum. Monishatir, Monisha. Bu asli unaqa aytilmaydi. Ne taslim taqasiz, ne suv tepasiga chiqasiz. Ey do'stim, voy deydi, holi parishon, alamdan yuraging ezilyaptimi? Sendan ham, mendan ham, bundan ham, mendan ham, hammamizdan qolar bu dunyo deyiladi. Gap yo'q, keling, keling.